Navoiyni o'qigan bolalar. Erkin A'zam. Malikaning ketaman deganiga parvo qilmabmiz. Na men, na janob. Parvo qilgulik holatda emas edik. O'yin kulgi, sarmastlik. Yangi yil kirgan, yangi yil boshlangan. Yosh umrning yana bir yili, uzundan uzoq. Shuning dastlabki kechasi, bir kechaginasi. Yaldo kechasi, yallo kechasi. Vaqt degani soat millari go'yo bir nuqtada to'xtab qolgan. Yoshlikka, yoshlik zavqlariga mahliyo. Qo'shiq aytib charchamaymiz, tinglab charchamaymiz. Tomoqlar bo'g'ilmaydi, bosh og'rimaydi. Irg'ishlayverib, tolmas oyoqlar battar xuruju xumor qiladi. Mayli, vaqt o'tsa o'taversin. Oldinda mo'l. Faqatgina tong otmasa bas. Oyim dori ichib o'tirgan bo'lsalar kerak. Men ketdim. Ko'chaga chiqqanimizda dunyoni qor bosgan edi. To'zon, tuman. Bir qadam narini ko'z ilg'amaydi. Shu qiyomatda yalang'ochga yetib borish kerak. Iloj yo'q. Oyisi dori ichib o'tiribdi. Yana bir pasgina kutsa-ku, olam guliston edi. Hademay tong otadi. Ana o'shanda dori ichadimi, sirkami, ko'ngli tortgani. Anjiq, besabr xotin ekan. Onasini ko'rgunu qizini ol. Yo'q, Malika yaxshi baribir. Janob Malikaning to'rvasini yangi yil bazmiga somsa pishirib kelgan edi, ko'tarib olgan. Xushomad, sadoqatli it. Xirapashsha. Ham g'ashim keladi, ham kulgim qistaydi. Zarurga ku zarur. Qudag'ay xola, sizga nima zarur? Shunaqa bir alomat toifa bor. Doimo ergashib, suykalishib yuradi. Soya, sharpa. O'zi mustaqil holda biron ishning uddasidan chiqa olmaydi. Sevib sevolmaydi, ketib ketolmaydi. Mudom birovlarning ma'shuqasiga ko'z tikkan. Kulgili va ayanchli joyi shundaki, gohida o'sha oshiq ma'shuqlar o'rtasida vositachilik ham qiladi. Gap tashish, xatpat degandek. Oqibat pinhona umidlar bilan yura-yura dog'da qolib ketadi. Bechora janob. Qo'lida kattakon to'rva, mashina tutaman deb yelib yugurishini qarang. Joni jabborniki. Mayli, 100 ta joni bo'lsa, bari o'shaning, ya'ni Malikaning yo'lida nisor. Shu qiliqlarini yuziga solsangiz, sen uchun-da, jo'ra, birga o'qiymiz-ku, jo'ra, deydi yeriga qarab. Mehribon jo'ra, shum raqib. Qor qo'ynida harir ko'kish to'zon ichra xira miltillagan 3 ta chiroq bazur sudralib kelayotir. Nihoyat. Ikkitasi yer bag'irlagan, uchinchisi teparoqda. Ikki qo'lida ikkita dur, peshonasida oltin jig'a. Janob yo'lning o'rtasiga chiqib fidoyilarcha turib oladi. Ko'k belbog'li sariq mashina. Milisaning mashinasi. Ichida ikkita odam, hokimiyat vakillari. Yonlamasi-yu ko'ndalangiga kamar taqqan. Yelkalarida zarin tasma. Peshonada to'g'a, mis to'g'a. Xudo urdi. Janob tab tortmaydi. Ana bunaqa ashyo anjomlardan unda yo'q albatta. Lekin g'ururi o'ziga yarasha, til jag'dan ham xudo qismagan. Bir yoqda Malikaning oldida mulzamlik. Boz ustiga o'lgudek sovqatib ketyapti. Yangi yil muborak taqsirlar. Qulluq. Bizlarni lutfan yalang'ochga olib borib tashlanglar, iltimos. Qizilidan bitta bo'ladimi? Insof qiling-da taqsir. Eshikni yop, taqsir. Xayriyat, savdomizni Malika eshitmaydi. U bozor joyidan nariroqda, mushfiq bir qiyofada turibdi. 10 so'm emish-a. 10 so'mga 10 marta borib kelsa bo'lar yalang'ochga. Shu topda ikkalamizning cho'ntagimizni qoqishtirib qaraganda ham 10 so'mga yetishi gumon. O'zimizni qo'shib hisoblaganda ham. Ayniqsa hozir shu yupun mirquruq holimizda. Lekin ko'ngil qurg'ur osmoni falakda, osmon barobar g'urur-u da'voga to'la. Qizdan pul so'ramoq gunohi azim, o'limning o'zginasi. Birimiz shoir-u birimiz janob bo'lsak. Yana deng, ikkalamiz ham oshiq. Birimiz oshkora, birimiz pinhona. Cho'ntaklar bu ahvol. Ma'shuqa bekatda sovuqdan deydirab turibdi. Oyisi uyda dori bilan suvning nisbatini chamalayapti. O'jar o'z boshimcha qiz esa xushtorlari bo'lmish ikki landovurning noshudligiga chidab, qor bo'ron kechasi allaqayoqlarda tentirab yuribdi. Ko'p o'tmay boshqa bir mashina ko'rinadi. 5 so'mni chakkanga yopishtir uka, yalang'och dunyoning ketida-yu.
Ko'chada qorovullik qilayotganimizga 1 soatlar bo'lay deyapti. Yana andak chidab bersak tong otadi. Malikamizning ko'ziga ko'rinmaslik uchun ikkalamiz yo'lning ikki yoqasiga go'yoki arqon tutganmiz. Yana bir mashina. Oldingi o'rindiqlarda postinga o'rangan 2 yigit. Janob jon holatda oynaga yopishib yolvoradi. "Jon og'aynilar, iltimos. Insof degani bor ekan-ku." Apil-tapil kirib mashinaga o'rnashamiz. 2 postin o'zaro g'o'ng'ir qiladi. Gaplari qulog'imizga kirmaydi. Izg'irin etni uvada, ustixonlarni elma-teshik qilgan. Malikaning qo'lini kaftlarim orasiga olganman. Muz barmoqlari zirillaydi. "Qaysi tomonga akaxonlar?" deb so'raydi postinlardan birovi. Aytdim-ku, yalang'och tarafga. "Bularchi?" "O'sha yoqqa." "Sizlarchi?" Mashina negadir yo'l yoqasida to'xtaydi. Gap so'ragan postinli janobdan 1 minutga chiqishni iltimos qiladi. Ular sal nari ketib, nima haqdadir so'zlasha boshlaydi. Bir mahal eshik shartta ochilib, janob qo'limdan tortadi. "Tushinglar, tez. Bu mashinada ketmaymiz." Malika ikkovimiz hang-mang bo'lib mashinadan tushamiz. Mashina shu zahoti kiyim boshimizga qor aralash shaltoq sochib, shiddat bilan jo'nab qo'yadi. "Nima bo'ldi o'zi?" deyman gangib. Janob meni chetroqqa boshlaydi. "Bizlarni, sen bilan meni uyimizga olib borib qo'ymoqchi." "Nega? Malikani-chi?" "Uni..." Janob yuzini chetga buradi. "Biz olib ketaylik", deydi maraz. Battar tovonimga qadar muzlab ketaman. Alam, taqqir va sovuqdan dod deb yuborgim keladi. Qani ovoz chiqsa. Chiqqanida kim eshitardi? Eshitganda nima? Endi mashina kutish befoyda. Malikani o'rtaga olib, chor-nochor yayov yo'lga tushamiz. Yo'l toyg'oq, manzil uzoq. Bir-birimizga suyanishib ketib boryapmiz. So'z yo'q, sado yo'q. Sovuqdanmi, charchoqdanmi shu qadar karaxt bo'lib qolibmizki, allaqanday mashina yonimizga kelib to'xtaganini ham payqamamiz. Qordek oppoq Volga. "Yo'l bo'lsin, yoshlar." Umidsiz, hafsalasizlik bilan, ammo uchalamiz baravar javob beramiz. "Yalang'ochga o'tiringlar." Tushimizmi bu, o'ngimiz. Ishonar-ishonmas mashinaga kiramiz. Ichkarida haydovchining biqinida bir juvon ham bor ekan. Egnida qorqizlar kiyadigan yoqa yengi paxmoq postincha. Boshini ixchamgina qilib, oq shol ro'mol bilan tang'ib olgan. "Yaxshimisizlar? Yangi yilinglar bilan", deb qo'yadi u eshitilar-eshitilmas ovozda. Hijolatdan shosha-pisha biz ham ularni bayram bilan qutlagan bo'lamiz. Mashina sekin qor kechib jeladi. Issiqdan a'zoyi badanlarimizga jon oralay boshlaydi. Orqadagi ko'rinmas karnaylardan o'ychan bir navo taralmoqda. Tanbur, xushbo'y atir hidi. Janob ikkalamizning ham xayolimizda bir o'y. Bu rohat farog'at hali qanchaga tusharkan? Kamida 100 so'm so'raydi-yu. Mayli, Malikani uyiga eltib qo'yaylik, qolgani bir gap bo'lar. Borib-budimizni qoqishtirib beramiz. 5 so'm ham chiqmasa kerak. So'ka-so'ka tushirib yuborar. Bu yog'i tong yaqin, o'lib qolmasmiz. O'lib qolsak ham Malika ko'rmas. Unamasa izza qilamiz, yonidagi juvondan uyalar. Ayol kishining oldida bizdaqa qashshoq talabalar bilan savdolashib o'tirmas, o'ldimi? Xushro'y juvonga o'xshaydi. Ma'shuqasimikin? O'zi qari-ku, 35larda bor. Bo'lmasa kimi? Qaysi ahmoq bayram kechasi xotinini bunday davron qilib mashinaga solib yuradi? To'pori janob hech kutilmaganda ehtirosli tovush bilan baytxonligini boshlab qoladi. "Oshiq o'ldim, bilmadim, yor o'zgalarga yor emish. Alloh, Alloh, ishq aro, mundoq balolar bor emish." Tun, qor. Mashina shahar markazi bo'ylab ohista yeladi. Ikki yonda boshlar uzra rangin chiroqlar silsilasi. Biz tushgan kema ana shu turfa yog'dular bag'rida suzib borayotir. Quloqlar ostida tanbur navosi. Tantanavor bir namoyish. Oldinda bir juft oshiq ma'shuq, orqada bir juft. Birgina odam ortiqcha. Lekin bu safar bazmini, bu fusunkorlikni shu kimsaning dardli ovozi, o'qiyotgan otashin misralari uyg'unlashtirib, obod etib turibdi. "O'rtanur men ko'ngliga andin asar bo'lg'aymi deb, bo'lsa ta'sir anga holindin xabar bo'lg'aymi deb." Bildik, Malikaning oldida o'zlarini ko'rsatmoqchi. Izhori muhabbat ochiq oshkor. Qarasam haddidan oshyapti. Tobora
xiralashib ketyapti. Yodaki bisotimni kavlashtirib, Sango Mango laqabli domlamiz tazyiq ostida o'rgatgan g'azallardan ayni shu vaziyatda kinoyomizroq jaranglaydigan bir bayt xayolimga keladi. Ishq ayladi yuz oqulu farzonani rasvo, ne ayb agar qildi bu devonani rasvo. Shu tariqa zimdan kurash boshlanadi. Sen zo'rmi, men zo'r. Malika, o'zing bahola. Malik esa taajjubda, bir balo bo'lganmi bularga? Favqulodda g'azalxonlik begona birovning mashinasida. Begonalarga bizning bu qilig'imiz negadir erish tuyulmaydi. Dalla bergan kabi juvon qarab qo'yadi. Chamasi bu hol ularning ham ko'ngliga hamohang. Sirasi biz ikki talabgor hozir istihola nimaligini bilmasdik. Ko'r edik, kar edik. Bizning ilhomimiz hozir yakkash muhabbat, bayt, g'azal, qo'shiq. Bunga esa ayni topda hamma narsa muhayyo edi. Ke, endi jon bayrogi o'tamiz, deydi otashin qiyofaga kirgan janob. Shoh baytlar. Navoiy bobo qulog'imizga shivirlab turibdi. Janob boshlaydi. Jonga yo'q ko'nglimdin-u, ko'nglimga yo'q jondan xabar. Menga ne o'zdan xabar, ne ko'nglim olg'ondin xabar. Men kursimizdagi Safar no'noqqacha hamma yod biladigan mashhur baytni shafiy keltiraman. Jism aylar mufg'on, bo'lg'och nafas jondin judo, aylagil ondin judo, qilg'uncha jonondin judo. Janob tap tayyor. Jonga zulmingni necha kim, ko'ngling istar oncha qil, men cheka olg'oncha demon, sen qila olg'oncha qil. Navbat meniki, ammo ha deganda mendan sado chiqavermagach, yakkam-dukkam bisotim ado bo'lganini sezib, raqibim mushoira maydonida yolg'iz qoladi. Battar avji tantana qiladi. Mehr ko'p ko'rgizdim, ammo mehriboni topmadim. Jon basi qildim fido, oromi joni topmadim. Shunda men ham bo'sh kelmaslikka tirishaman. Jonimdan o'zga yori vafodor topmadim, ko'nglimdan o'zga mahrama asror topmadim. Ey xo'sh, salomat bo'lgaylar, deydi janob tirsagimdan chimdib. Mirzo Bobur-ku bu. Navoiyniki emasmi? Janobning jig'i biyroni chiqadi. Navoiy deganing nimasi? Tabarruk zotlarning nomlarini toq aytib bo'lmaydi. Shakkoklikka yotadi bu. Nizomiddin Mir Alisher Navoiy, muxtasarroq aytish lozim bo'lganda Mavlono yoki Hazrati Navoiy degan ma'qul. Ma'qul, deb qo'yaman irimiga. Bemavrid bu saboqdan ensam qotib. Biz bugun 21-asr bo'sag'asida turibmiz. O'tgan asrlar adabiyoti-yu ularning namoyandalari olisda qolib ketgan. Biz endi Lorca, Jimenez, Whitman, Neruda ruhida yashamoqqa oshiqamiz. Navoiy zamonida qolib ketgan yolg'iz odam kursimizda mana shu Janobiddin Sayfiddinov. Laqabi Janobiddin Savdoyi yoki Janob. U hamon Navoiy zamonida yashaydi. O'sha qadim Hirot muhitidan nafas oladi. Shundan gap so'zlari odamga erishroq, o'zi ham picha savdoyiroq tuyuladi. Qaydam, o'z navbatida biz uning nazarida havoiylarga o'xshab ko'rinsak kerak. Qizlarimiz uni ochiqdan ochiq nenormalniy deb ataydi. Biz esa masxara aralash Navoiyshunos. Darhaqiqat uning gapirgan gapi Navoiyga doir biron yangilik topmagan kuni darsga kelmaydi. Menga qolsa Hazrati Navoiyni o'qiganga nomzodlik, o'qqanga doktorlik unvonini berardim, deydi. Keyin o'zicha kuyinib, komil ishonch bilan ta'kidlaydi. Toki ul zotni o'qimas ekan, bu xalq odam bo'lmaydi. Biror nimadan nolib, hasrat qilsangiz yoki besabab, bemavrid suyunsangiz, xullas unga sharhi dil aylasangiz, mudom bir xil, qisqagina maslahat olasiz. Hazrati Navoiyni mutolaa qiling. Hamma javobni o'sha kishidan topasiz. U turib, masalan, olamshumul bir jiddiyat bilan gapirib qoladi. Kecha tun bo'yi kamina o'zimcha fikr etdim va shunday xulosaga keldimki, Navoiy hazratlari odam bolasi emas ekanlar. Bu nima deganing? Avliyo ekanlar, payg'ambar. Nega kim oddiy odam bolasining quvvai iqtidori bunchalikka qodir bo'lmas? Yo'q, ishonmayman hargiz. Biz oddiy odam bolalari, hali aytganimdek, darsda Navoiyni o'tib bo'lganmiz. Janob esa hamon o'sha muhit, o'sha mavzular bilan mashg'ul. Kurs ishi, eski tuski qo'lyozmalar, ilmiy jamiyat, Navoiyshunoslar yig'ini. Qandaydir to'plamda bir ikkita kichik maqolalari chiqib,
Sango mango domlamizning yaqin maslahat guvoyiga aylandi. Kursda ham bir muncha obro' qozongandek bo'ldi. Bizni bog'lab turgan narsa, u bilan ikkalamiz bir yurtdanmiz. Birga o'qiymiz. Keyin yo'q, bu bizni bog'lab turmasdi. Bizni o'zaro raqibga aylantirgan edi. Mana, shu bayt-barakning mazmunidan ham ayon. Uni deb shunchalik jang va mahoraba ketyapti-yu, Malikaning parvoyi falak, to'g'rirog'i xayoli boshqa yoqda. Oyisi bor dorilarni ichib bitirmay uyga yetsam deydi. Manzilga yetganimizda qiziq bo'ldi. Malikalarning tor ko'chasi boshida mashinadan tushib, janob ikkovimiz iymana cho'ntaklarimizni titkilayotgan edik. Mashinaning egasi qo'l siltadi. Qo'yinglar, kerak emas. Bizning o'zi quruq rahmatdan bo'lak hech voqeamiz yo'q edi. O'zlaringga rahmat. Omon bo'linglar, dedi u mashinasini iziga burib olarkan. Hazrat Navoiyni unutmagan o'zbek bolalaridan pul olsak, uyat bo'lar. Gunoh. Shunaqa emasmi? Uchalamiz ko'cha boshida serrayib turib qoldik. Ana, qaranglar, dedi janob hayajon bilan. Hazrat Navoiyning ruhi poklari bizni qo'lladi. Afsuski, bundan buyog'iga uni hech kimning ruhi qo'llamadi. Malika menga mayl bildirgani ko'rinib turar, uni endi bir o'zim kuzatishim lozim edi. Shunda xayrlashuv pallasi janob ikkovimiz bir daqiqa bir-birimizga tikilib, boya boshlagan mushoiramizni xayolan yakunlagan bo'ldik. Janob: "Voyu 100 ming voy kim tarki muhabbat qildi yor, bilmayin qoldim men u qilmay xabar ayrildi yor." Men: "Qildi dushman rahim bas kim, qildi javr izhor do'st, ey ko'ngil dushman top emdi, tutmog'il zinhor do'st." Janob: "Ko'ngling istar yorlar birla, hamisha shod bo'l, mendinu kimdinki ko'ngling istamas, ozod bo'l." Men Malika bilan yaqinlashgan sari janob mendan uzoqlashardi. Mendangina emas, jamoatdan ham. Hech kimga aralashmaydigan odamovi, yakkamohovga o'xshab qoldi. Endi ko'rishganda sovuqqina salom alik qilardi xolos. Borada o'qishlarni bitirdik. Ko'chasini topib, har kim har yoqqa to'zib ketdi. Yurtdoshlik, kursdoshlik hurmati, bir paytlardagi chatish xotiralar haqi atayin xabar yuborganimga qaramay, janob to'yimizga kelmadi. Balki to'g'ri qilgandir. Uning o'rnida men bo'lganimda ham bormas edim. Shu tariqa begonalashib, Janobiddin mening Malika ikkimizning hayotimizdan go'yo chiqib ketdi. Xuddi o'zaro kelishib olgandek, umumiy bir gunohimizdek uni eslamay ham qo'ydik. Aytishlaricha, sharqshunoslik institutida yurganmish. Eski qo'lyozmalarning changini artib. Uzoq yili qaysi bir jamoat yig'inida ko'rdim ham. Ko'zoynak taqib olibdi. Fan nomzodi. Navoiyshunoslikka oid bahs talab mavzularda sharhlari chiqib turadi. Shu borada shov-shuvli bir masalani qo'zg'ab yurgani ham qulog'imga chalingan edi. Uylanmadi. Eshitishimcha, Hazrati Navoiy tutgan yo'riqdan borib, tog' o'tmoqni ixtiyor etdim der emish. Keyin mana shu xabar. O'sha kuni u kechki reys bilan Samarqandga uchish kerak ekan. Qo'lida Navoiy davriga oid kashfiyot darajasida muhim hujjat. Navoiyshunoslik anjumanida qatnashishi, ma'ruza qilishi lozim. Ilmiy sessiya ertalab ish boshlaydi. Lekin aeroportda nima hamdir bo'ladi-yu, samolyotga chiqish oldidan kechikdingiz, odam to'lib qoldi degan bahona bilan uni reysdan qoldirib yuboradilar. Bu so'nggi reys ekan. Alamiga chidolmagan Navoiyshunos to'polon ko'taradi. Yo'lini to'sgan haligi ma'mur bilan jiqqamusht bo'lishgacha boradi. Mojaroga shu atrofda aylanib, jamoat o'rtasida tartib o'rnatib yurgan militsiya kapitani aralashadi. Mashg'ulot topilganidan quvonib, u shartta kelib Navoiyshunosning qo'lini qayirib oladi. Tartibbuzarni xosxonasiga eltib, hujjatlarini tekshiradi, so'roq qilgan bo'ladi. Gap so'zlari birmuncha havoyiroq tuyulganiga qaramay, dardu davosini eshitgach, yumshaydi, yupatadi. Hech qisi yo'q, og'ayni. Bunaqasi bo'lib turadi bizda. Birortasini shoshilinch uchirib yuborish kerak bo'lgandir-da. Sizga maslahat, bu kecha uyga borib maza qilib damingizni oling. Ertaga azonlab kelsangiz, men o'zim tongi reys bilan jo'natib yuboraman. Bu va'dani omonat cho'ntagiga joylab, salpal hovuridan tushgan Navoiyshunos kapitanning huzuridan chiqqach o'ylab bosh qotadi. Ijara uyi shaharning narigi chekkasida. Azonlab bu yerga yetib kelmog'i dargumon. Boz ustiga xo'jaykasi bilan aytishib qolib, boshqa joyga ko'chmoqchi,
3 kundan beri esa bir talaba ham qishlog'ining katalagida tunab yuribdi. Shu payib bu kech ham kirib borishi noqulay. Ertalab xayrlashib chiqqan. Dafatan xayolida bir fikr tug'ilib, aeroportning biqinidagi baland binoga qarab yuradi. Bir hisobda samolyotdan qolib ketgani foydaga. Bu kecha shu yerda bafurja o'tirib, qo'lidagi qog'ozlarni saranjomlaydi. Anjumanda bayon etajak mulohazalarini puxtalab oladi. Qachon qaysi mehmonxonada bo'sh joy bo'lgan. Ammo Navoiyshunos xiralik qilib yopishib olgach, ma'mur xotin iygandek bo'lib, uning pasportini varaqlab ko'radi-yu, bashirasiga otib yuboradi. Propiskangiz shaharda-ku, boring uyingizga borib yoting. Masalaning bu jihatini o'ylab ko'rgan Navoiyshunos sarosimada qoladi. Keyin zo'r berib yalinmoqqa tushadi. Foyda chiqmagach, do'q siyosatga o'tadi. Ma'mur xotin ham bo'sh kelmaydi. Tahdid chorasini qo'llaydi. Hoziroq bu yerdan daf bo'lmasangiz, militsiya chaqiraman. Militsiyani o'zim chaqiraman, deydi Navoiyshunos ko'nglida bir ilinj bilan va mehmonxonadan chiqib, boyagi maslahat go'yining oldiga yuguradi. Kapitanga ahvolni tushuntirib, mehmonxonaga sim qoqib, bir kechaga joy olib bering taqsir, deya iltimos qiladi. Navoiyshunoslikka hissa qo'shgan bo'lasiz. Kapitan nimadandir diqqat bo'lib o'tirgan ekanmi, boyadan beri qimmatli vaqtini o'g'irlab bezor qilgan bu nusxaning o'zini tutishi, gap so'zlari endi shubhaliroq tuyulib, ijirg'anish bilan so'raydi. Nimalar deyapsiz o'zi og'ayni? Qanaqa Navoiyshunoslik? She'r, g'azal deganini tushunasizmi o'zi? Deydi Navoiyshunos uning bepisand ohangidan ranjib. Mir Alisher Navoiy degan zotni eshitganmisiz? Ha, munojotni yozganmi? Navoiyshunos bu gapga sal tirishadi-yu, sir boy bermaydi. Mana u kishi nima debdilar, deya g'azal o'qimoqqa kirishadi. She'r ohangi ta'sir qiladimi yo omi ko'ringisi kelmaydimi, kapitan? Bizning ulug'imiz ham yozadilar. U kishi qo'shiq yozadilar, deydi faxr iftixor bilan va tortmasidan piyozning po'stidek yupqagina bir kitobcha olib, mehr bilan avaylab stolga qo'yadi. Mana u kishining kitoblari. Ayniqsa bitta qo'shiqlari bor. Zo'r. Eshitgandirsiz-da? O, kechalar, deb aytadi. Ha, endi sizning ulug'ingiz qayoqda-yu, Hazrati Navoiy qayoqda? Deydi Navoiyshunos. Dardi holi esida yo'q, astoydil bahsga kirishib. Unaqalar bugun bor, ertaga yo'q. O'tadi, ketadi. Hazrati Navoiy esa mana quloq soling. Hazrati Navoiyning davri o'tgan. Bugun o'zgacha davron ekan. Kapitan ana shu davronning fidoyi, ko'ru kar gumashtalaridan edi. U qo'shiqnavis ulug'ning muxlisi. Muxlisi ne, sadoqatli quli, sanoqsiz mirg'azablaridan biri edi. Bir muddat odam shavanda bo'lib ko'ringan bu kimsa mirg'azabligi esiga tushib, yana asliga qaytadi. Yaqin bir soatdan buyon boshini qotirayotgan mana bu telba namoning andishasizligiga achchig'i keladi. O'zidan pastroq bir mirg'azabga buyuradiki, bu shakkokni ana bu xonaga olib kirib boplab adabini bersalar, to ulug'ning ulug'vor qo'shiqlariga hamnavoz bo'lmagunicha darralasalar. Kimsani dard ahli deb sirrimga mahram ayladim, o'zimni kuch bilan rasvoyi olam ayladim. Shakkok boltadan qaytmaydigan xilidan bo'lib chiqadi. Hamma yog'i momataloq, og'zi burni qon holiga boyagi lafzini qo'ymaydi. Ulug'ing shoir poyir emas, o'tkinchi. O'shanga sig'ingan senlar esa qonxo'r jallod. Keyin o'z-o'zidan sovuq iljayib bayt o'qiydimi, g'azal o'qiydimi? Dahriddin mehru vafo qilma havas, elidan g'ayri jafo qilma havas. Hibsxonaga oq xalat kiygan ikkita norg'ul yigit kirib kelganda, shakkok ko'zlarida yoshi shashqator, hamon ovozini baralla qo'yib g'azal o'qiyotgan bo'ladi. Norg'ullar uni tappa yerga bosib, oyoq qo'lini bog'lashadi. A'zoyi badanini ombirdek siqqan allaqanday ridoga o'rab, tez yordam mashinasiga tiqishadi. Shakkok bu yerda bemorga aylanib, bir em bilan 5 kun ko'zini ochmay yotadi. 6-kuni o'ziga kelib, hovliga o'rmalaydi. Qayerga tushib qolganini ko'rib, hang-mang yig'laydi. Ammo hech kim parvo qilmaydi. Hech kim hayron ham bo'lmaydi. Chunki bu yerda undan ham qattiqroq ho'ngrab yig'laydiganlar serob ekan. Shu zaylasi sekin ahvoliga ko'nikadi. Bundagi tartib qoidaga bo'ysuna boshlaydi. O'ziga o'xshagan birodarlariga aralashib, elakishib, bayt va g'azallar o'qib yuradi. Ular orasida Navoiy, shoir degan laqablar orttiradi. Ilk dafa bundan xabar topganida, ya'ni kimdir "Ho Navoiy" deb chaqirganida u birdan ko'karib ketadi. So'ng shifoxonani boshiga ko'targudek to'polon qiladi. Shunda uni tutib olib yana emlaydilar.
Bir kuni yo'lakda farrosh kampirga pul qistirib, sharhi ahvoli bayon etilgan maktubni jo'natishni so'raydi. Xizmatdosh hamkasblari hech gapdan bexabar uning Samarqandda bunchalik uzoq qolib ketganiga ajablanib, o'sha yoqda kasal-pasal bo'lib qoldimikin degan gumon bilan yurishgan ekan. Tezda bu yerga yetib kelishibdi. Ahvolni ko'rib, avval hayron, so'ngra darg'azab bo'lishibdi. Bu qanday shafqatsizlik, bu qanday qabohat. O'sha kuniyoq zudlik bilan ishxonalaridan vakolatnoma-yu kafolatnoma uyushtirishibdi. Biroq shifoxona ma'muriyati bu qog'ozlarni inobatga olmabdi. Boshqa joydan boshqa ko'rsatma kelgan ekan. Nihoyat 20 kunlardan keyingina unga javob beriladi. Kutilmaganda ruxsat tekkani bois yonida birga ketadigan hech kim yo'q, o'zi yolg'iz ekan. Oqibati shu bo'libdiki, ijara uyga ketayotib, metroning oxirgi bekatiga kelganda, "Bu o'zimning uyim-ku, nega bo'shatar ekanman?" deya da'vo qilib turib olibdi. Yana o'sha mirg'azablar, yana o'sha oq xalatli norpolvonlar, yana Keyin dafn marosimidan ezilib qaytdim. Sho'rlikning so'raygan kiroyi kimsasi yo'q. Besoyib. Amakisimi, tog'asimi bor ekan. U ham yetib kela olmadi shekilli, shahardagi qabristonlardan biriga dafn etildi. Mozordan qaytishda ba'zi birovlar o'limi tafsilotini muhokama qilishdi. O'shandoq joyda qanday ro'y berishi mumkin bo'lgan hodisa, beparvolik, sovuqqonlik, nahotki hech kim ko'rmagan bo'lsa, arqonni qayoqdan topdi ekan? Marhum Samarqandga olib jo'nagan o'sha muhim hujjat haqida gap bordi. Har xil tusmol taxminlar aytildi. Bahs bo'ldi. Qo'lyozma chindan ham kashfiyotmidi? Qayerda qoldi ekan? Taqdiri nima kechdi? Nahotki shunday noyob hujjat yo'qolgan bo'lsa. Bu borada hech kim tayinli biror gap ayta olmadi. Keyin kimdir marhumning fe'l-atvoriga oid ehtiyotsizroq bir gap qilgan edi. Dafn ahli o'sha kishiga baravariga o'qrayib qaradi. Uyga kelgach, Malikani ko'rib, yana bezovta bo'ldim. Bu hodisani unga aytgim kelaverdi. Ammo tilim bormadi. Kelib endi rashkka o'rin qolmagan bo'lsa-da, qabohat-ku bu. Ayta olmadim. Qo'rqdim. Nimadandir qo'rqdim. Hanuz qo'rqaman. Lekin o'sha tushdek qor bo'ron kechasini hayotimizdan o'chirib tashlab bo'lmasligiga ham aqlim yetadi. O'shanda bizga unutilmas bir himmat ko'rsatgan kimsani eslab esa, ko'nglim taskin topgandek bo'ladi.